O, yengillik, yengillik, yengillik zo'r, ilon otidi. O, jigar, nech pul qivordi u? Nech pul? 96 ming aka. 96 ming Samarqandmi, jigar? Samarqand 96 ming so'm. Akalarim, kelinjonlarim, sayskani ushyapsiz. Jigar, sayska nech pul? Ikkitasi 34 ming. Ikkitasi 34 mingmi? Donasi 17 mingmi? 17 ming so'm sayski, 17 ming so'm qatta bor, akalar, kelinjonlar? Aynan ilon otida bor Bridgestone, akalar. Aynan sizlar uchun yengilliklarni qilib qo'yganmiz. Sirli, svaleli. Aka, nima bu? Nima bu? Bitta ochingchi. Qanaqa сыр bu, jigar? Bu anu qanaqa? Krembur, krembur. Nech pul, jigar? Bu 10 ming so'm donasi. 10 ming so'mmi? Mana stok. Bu shayba, to'g'rimi? Shaybasi. 10 ming so'm, akalar, kelinjonlar, 10 ming so'm. Jigar, mana buni nimaga olishadi? Ko'proq xotdogchilarmi? Xotdogchilar. Xotdogchi akalar, chizburgerchilar. Nech pul, jigar? 9 ming so'm qilib beraman. 9 ming so'm, ey! 9 ming so'm. Jigar, u ziyon qilmayapsizmi? Yo'q. Kim uchun bu? Xalq uchun aka, hammasi. Toshkent xalqi, Chilonzor xalqi, Do'mbrobod. Buni sizga kimlar keladi ko'proq? Xotdogchi akalar, yana kim, aka? Hamma shu xalq. Toshkentdan arzonmi? Butun Toshkentdan? Qayerdan ovoz o'g'irlab kelmayapsizmi, jigar? Qaranglar, juda ham zo'r. Tuxum nech pul bo'ladi? Ikkitasini 45 mingdan, ikkita korobkasi 45 ming bo'ladi. Серьезно? Qayoqda yo'q bu narxa. 45 ming so'mi? Aka, olsa mayli, unga отдельный video qilamiz. Svalyani olaylik, jigar, svalyani. Svalya nech pul? Kelishsa, xullas, Toshkentdan arzon qilib berasizmi, aka? Beramiz, kelaversin. Hammadan arzon qilib berasiz. Nomeringizni ayting. 88 Hop, 333 hop. 78 67. 333 78 67. Ilon otani ko'pchilik biladi. Xudo xolasa, скидка ni zo'ri, kolbasa мясной lar shu yerda bo'lyapti. Bemalol kelib ulgurib qolinglar. 20-yanvar. Xudo xolasa, мясной assortiment hammasi shu yerda, jigarlar bilan ishlaymiz. Laykni bosib, butun Toshkent, O'zbekistonga tarqatinglar, massalama.